25 model, ya'ni yangi model bo'lgan Hongqi 2005 olmoqchi bo'lgan aziz yurtdoshlar, sizlarga ancha muncha Hongqi 2025 modellarni topib qo'ydim. Qarshimizda qora, oqlardan barchasidan mavjud. Hozirgi kunda qoralari ko'proq, oqini topish qiyin, faqat oqini 610 ligi qolibdi, mana 500 ligini уже sotib bo'libdi. Xo'p, Hongqilarimizni 500 kilometrligini narxi 12 600 dollardan Toshkentga 1200 dollarga olib kelib beramiz. Ya'ni jami CIP Toshkent 13 800 bo'ladi. Xo'p, 610 ligimiz EQM5 Plus deyiladi. Uning narxi 14 200 dollar, Toshkentga 15 400 ga yetkazib beramiz. Agar oqini olaman desalaring, 400 dollar qimmat ekan. Ya'ni 14 600, 15 800 ga Toshkentga olib kelib beramiz. Agar sizlarga Hongqi kerak bo'lsa, bemalol pastki raqamlarga aloqaga chiqinglar. Qisqa kunlarda sizlarga yetkazib beramiz. Xudo xohlasa, hozirgi kunda logistikamiz juda ham tez yuryapti. Muhimi, avtovozimiz to'lsa, yurib ketaveradi. Avtovozimiz yurishi bilan bir hafta ichida Toshkentga kirib kelyapti. Sog' bo'linglar.